Ladaga qiziqadiganlar uchun Lada X-Ray mashinamiz 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Краска si qayerlarda bor ekan? Bitta eshik, bitta nariga qanot, aka. Shopir eshikdami? Ha, shopir eshik. Shopir eshik? O'ng qanot. Narigi o'ng qanotda bor ekan, boshqa joylarda yo'q. Boshqa joyda yo'q, aka. Yurgani 100 Tekshirib olgan. 127 mingga borib 127 ming yurgan, benzinda yurgan, to'g'rimi? Benzinda, umuman Metan, gaz propan, gaz qo'yilmagan. Xo'sh, motori 1.8 bo'ladi, aka. Kapotini shuni ochib bering o'zingiz. 1.6 lisi ham bo'ladi, 1.8 zo'r. 1.6 lisi ham bo'ladi, 1.8 eng oxirgi pozitsiyasi ekan. 1.6 jinda qiynaladi, 1.8 yaxshi bo'ladi. Konditsionerlargacha ishlaydi. Hamma yo'q. Avtomat коробка ekan. Xo'sh, bir partiyada ballonlari ham yaxshi holatda turibdi. Ichkari nomimda, aka, bu. O'zingiz nomingizdan? Uchotdan chiqarib egaman, nomer qadasam bo'ldi. O'zingiz nomingizda turibdi. Gem beraman. Gem berilaveradi mana, akalar, mashina. Holatlari zo'r. Hamma yo'q заводской. Buni qiziqqan tomoni shunday qilasizlar, ha, задний oldiga. Undan tashqari mexanika sosalari ham bo'laverar ekan. Сиденье обогрев largacha bor. O'sha aytdi ustakamiz, oxirgi pozitsiyasi deyishdi mana, akalar. O'zlari qiziqishga olishgan ekan. Aka, ha, benzin qancha расход qilyapti? Benzin круиз контроль da 4,5 ta, дальний ga chiqadigan bo'lsangiz, 4,5 tadan ag'i bosishingizga qarab oshib ketaveradi. 4,5 ta Ha, расход qiladi. 4,5 ta, 5 ta. 4,5 tadan boshlaydi. Orqa kapotlari ham anchagina kengina ekan. Bitta metan Siz lekin 10 ta ham yeydi. Bitta metan qo'ysa ham ancha joy qolar ekan, to'g'rimi ekan? Propan qo'ysangiz вообще maza qiladi. Propan qo'ysangiz zo'r. Kamera hamma yo'q заводской aka. Заводской hamma narsasi bor. Monitorlargacha bor ekan. Xullas, ichkari Круиз контроль, климат контроль, kitobchalar. Hamma narsasi bor. Счёт справка hamma yo'q turibdi. Bu ikkinchi qo'l aka. Ikkinchi qo'l. 200 ming qanchadir millionga olinganda ikkita bu. Egasi birinchi qo'lda egasi shunaqa qilib olgan. Aha, ikkita olgan, bittasini Bizga sotib olgan. o'tgan. Ha, ikkita olgan, bittasini dadasiga bergan, bittasini bizga sotgan. Zo'r. Narxi qancha so'rayapsiz, aka? Narxini, aka, sizni hurmat qilib aytaveray. 7 ga beramiz. 7 ga beramiz. 7 ga Bo'lishi. beramiz, Bo'lishi. Yo, ozgina kamini qilib beramizmi? Bo'lishi. Oxirgi taqalgan 7 mingga beramiz, ha? Ha. Bozor qancha qilishdi, aka? Bozor endi olib chiqdim, aka. Endi olib chiqdingiz, sal qilish kerak. Bozorlar pastroq. Variant barter? Barter arzon mashina bo'lsa qilamiz, variant yo'q. Barterga kelishilaveradi. Barterga Qanaqa oson. mashinalarga, aka? Matiz va misol ikkov bo'lishi, yurib tursa o'zimga Yurib tursa aql bo'ldi, aql- narxi arzon bo'lsa, Matizmi, Tikkogami, Nexia'mi, Nexia'gami qilinaveradi. Xudo xohlasa, telefon qilaverasizlar, kelishtirib berishadi, xohlagan dokumentlaring bo'ladi. Telefon nomerlar 95lik 95lik 854 854 81 81 31. 31 ga aloqa chiqarasizlar. Qayerda mashinasi? Uchko'prik. Uchko'prikda dokumentlari bo'ladi, bemalol aloqa chiqarasizlar, akalar.